أشهد أن محمد رسول Saudiya Arabistoni payg'ambarlik yeri, vahiy manzili, islom olamining qalbi bo'lib, bu yerni Alloh ikki hurmatli haram bilan sharaflagandir. Bu yerga dunyoning barcha taraflaridagi musulmonlarning qalblari va his-tuyg'ulari shavq va zavq bilan qaragandir. Saudiya Arabistonining poytaxti Ar-Riyos shahridir. Jidda ahamiyatiga ko'ra Ar-Riyosdan keyingi ikkinchi shahar bo'lib, Makkadan 75 km, Madinadan 450 km uzoqlikda. Makka diniy poytaxt hisoblanadi. U musulmonlarning butun olamdan Allohga yuzlanishlari uchun qibla qilingan. Unda Masjidul Haram, Ka'bai Muazzama joylashgan. Qalblar unga tomon talpinadi. Alloh uni odamlar ibodat qilishlari uchun qurilgan eng avvalgi uy deb ixtiyor qildi. Alloh ushbu uyga haj qilishni shariatga kiritdi va uni islomning 5 ruknidan biri qildi. Wa atimul hajj wal umrata lillah. Haj va umrani Allah uchun mukammal ado eting. Ka'bani Ibrohim alayhissalom tikladi. So'ng hajga chorlovchi da'vatlar uchdilar. Muhammad ummati ahli musulmon labbayka aytishib yo'lga tushdilar. Labbayka Allohumma labbayk. Labbayka Allohumma labbayk. Labbayka Ibrohim alayhissalom Allohning irodasi bilan Ka'bani barpo etgandan beri bugunga qadar yer yuzidagi millionlab, balki milliardlab kishilar haj amallarini bajarib hoj bo'ldilar. Islom ravnaqiga ulkan hissa qo'shgan ulug' faqihlar, benazir muhaddislar Imom Termiziy, Imom Moturidiy, Burhoniddin Marg'inoniy islom olamiga Qur'oni Karimdan keyin ikkinchi eng ishonchli kitob Al-Jami As-Sahihni taqdim etgan Imom Buxoriy avlodlari bo'lmoq, biz o'zbeklarning ham ana shu ulkan safda o'z o'rnimiz bor. Har yili ming-minglab vatandoshlarimiz Makka-i Mukarrama, Madinai Munavvaradagi qadamjonlarni ziyorat qilish, muqaddas haj amallarini ado etish imkoniga ega bo'ldilar. Diyorimiz musulmonlarining navbatdagi haj mavsumiga tayyorgarlik ishlari avvalgi yillarga qaraganda ertaroq boshlandi. Joylardagi markazlarda haj qilish maqsadida ariza bergan fuqarolarning hujjatlari rasmiylashtirildi. Safar xarajatlari bilan bog'liq to'lovlar qabul qilindi. Tayyorgarlikning ilk kunlaridanoq hajni niyat qilgan yurtdoshlarimizning sog'liqlariga alohida e'tibor qaratildi. Buning uchun tibbiy ko'riklar tashkil qilinib, gripp va meningit kabi xastaliklarni oldini olish maqsadida vaksinatsiya o'tkazildi. Haj ibodatini chiroyli ado etish uchun amalga oshiriladigan ishlar haqida to'g'ri va to'liq tasavvur hosil bo'lishi uchun turli uchrashuv va suhbatlar tashkil qilinib, mazkur tadbirlarda hojilarga xizmat qilishga mas'ul bo'lgan davlat va jamoat tashkilotlari vakillari, hajning o'ziga xos jihatlari, uni bexatar va mukammal ado etish uchun yaratilayotgan shart-sharoitlar va bu borada har bir hoji ahamiyat berishi lozim bo'lgan masalalar haqida to'xtalib o'tdilar. Yanvar sanasidan muborak haj amalga otlangan yurtdoshlarimiz oila a'zolari bilan xayrlashib Novza masjididan aeroport sari yo'lga tushdilar. Orziqib kutilgan bu kunlar nasib bo'lganidan ko'ziga yosh olgan onaxonlar va otaxonlarning o'sha ondagi qalb kechinmalarini ta'riflashga rosti botina olmaymiz.
aeroportda tashkil qilingan shart-sharoitlar ko'zni quvontiradi. Kutish zalidagi bejirim oshxona xodimlari turli mazali taomlarni tayyorlab, hojilarimiz xizmatlariga muntazir. Shuningdek, xotirjam ibodat qilish uchun maxsus joy ajratilgani ham ularga berilayotgan e'tiborning yaqqol ifodasi bo'ldi. Mazkur qulayliklardan mamnun bo'lgan yurtdoshlarimizning hujjatlari chegara va bojxona xizmatchilari tomonidan rasmiylashtirildi. Mana nihoyat Saudiya Arabistoni tomon safar qilish vaqti ham yetib keldi. Alloh taolaga beada shukronalar bo'lsinki, mustaqilligimizni sharofati bilan bu yil ham mustaqil vatanimiz O'zbekistonimizdan 4000 ga yaqin musulmonlarimiz haj safariga tayyorgarlik ko'rmoqdalar. Mana bugun alhamdulillah 300 dan ziyod musulmonlarimiz mana hozir aeroportda turib safarga tayyorgarlik ko'rmoqdalar. Alloh subhanahu va taolo barcha hojilarimizning safarlarini xayrli safarlardan qilib, inshaalloh ulug' joyga borgan paytlarida haj amallarini, ya'ni farz, vojib, sunnat amallarini ixlos e'tiqod bilan ado etib, vatanimizni, xalqimizni, hurmatli yurtboshimizni haqlariga chiroyli duolarni qilib, sihat-salomat holatda qaytmoqlarini Alloh subhanahu va taolodan so'rayman. Shinam avtobuslarga o'tirib, uchish maydoniga yetib kelgan hojilarimiz Yaratganga shukronalar aytgan holda havo layneriga chiqa boshladilar. Ko'p o'tmay, muborak safarga yo'l olgan vatandoshlarimizni o'z bag'riga olgan samolyot Toshkent Jiddiy yo'nalishi bo'ylab samoga ko'tarildi. Safar davomida aviakompaniyamiz xodimlarining hojilarimizga qilgan xizmatlari tahsinga loyiq. O'z navbatida, hojilarimiz Yaratgandan haj amallarini benuqson bajarishlarini nasib aylashini so'rab duolar qildilar. Allohga shukrlar bo'lsinki, yurtdoshlarimiz Saudiya Arabistonining Jidda shahri aeroportiga ham eson-omon yetib keldilar. Hujjatlar tegishli ravishda rasmiylashtirilgach, hojilarimiz avtobuslarga o'tirgan holda Jidda Madina yo'nalishi bo'ylab safarlarini davom ettirdilar. O'zbekistonlik ziyoratchilar tun og'ushida Madinai Munavvaraga kirib keldilar. Bu shahar avvalda Yasrib deb nomlangan. Muhammad alayhissalom Makkadan ushbu shaharga hijrat qilganlardan so'ng Madinatur Rasul, ya'ni payg'ambar shahri degan nom bilan mashhur bo'lgan. Madina so'zi arab tilida shahar degan ma'noni anglatadi. Tungi Madinaning charog'on ko'chalaridan o'tib borilar ekan, Muhammad alayhissalomning muborak ravzalari va masjidlari joylashgan ushbu shaharga eson-omon yetkazganiga Yaratganga shukronalar tildan tushmas edi. Muborak qadamjolar, qadim yo'llar Tungi Madinaning dilni hayratga chulg'aguvchi go'zalligi rom etib, mehmonxonaga qay taxlit yetib kelingani ham sezilmadi. Albatta, o'zga diyorga mehmon bo'lar ekansiz, avvalo turar joy, shart-sharoitlari bilan qiziqasiz. Allohga shukrlar bo'lsinki, hojilarimiz joylashgan mehmonxonalarda bu borada muammolar yo'q edi. Mehmonxonaga kirar ekansiz, dastavval eshik oldidagi kun tartibiga ko'zingiz tushadi. Unda ovqatlanish vaqtlari Masjidun Nabaviy, ya'ni payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning masjidlariga avtobuslarning qatnash tartibi, Madinai Munavvarada 5 mahal namoz o'qish vaqtlari kabi eslatmalar qayd qilingan. Barcha ishlar ana shu reja bo'yicha amalga oshirilishi e'tiborga loyiqdir. Hojilarimiz Madinai Munavvarada turgan vaqtlarida 5 vaqt namozni Masjidun Nabaviyga, payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam masjidlariga borib ado qilish imkoniga ega bo'ldilar. Bu masjid islom olamida qurilgan ilk masjidlardan biri hisoblanadi. Dastlab uzunligi 68 gaz, eni esa 54 gaz bo'lgan masjidning ustunlari xurmo daraxtidan yasalgandi. Tom egizligi ham odam bo'yidan ortiqroq qilib ko'tarilgandi. Devor ustiga xurmo daraxtining shoh butoqlari solindi. Dastlab juda sodda qurilishga ega bo'lgan masjid yillar suroni ortda qolgani sayin tobora takomillashib misli ko'rilmagan chiroy kasb etdi. Alloh taolo mu'minlarga o'z ulug'ligini eslatib turish uchun Me'roj kechasida, ya'ni payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning osmonlar uzra qilgan mu'jizaviy sayohatlari davomida musulmonlar zimmasiga 5 vaqt namoz o'qishni farz qildi. Shuning uchun payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam namoz
mu'minlarning merojidir dedilar. Bu masjidda o'qilgan bir rakat namozga 1000 rakat namoz savobi bor deb marhamat qilganlar Rasululloh. Yurtdoshlarimiz Muhammad alayhissalomning muborak ravzalariga borib, ul zotga salovat va salomlar yo'lladilar. Hazrat Abu Bakr Siddiq va Umar roziyallohu anhu molarining qabrlari ham ziyorat qilindi. Hojilarimiz ziyorat va ibodatdan boshqa vaqtlarini ham mazmunli o'tkazdilar. Kimdir video tasvirga olish bilan mashg'ul, kimdir kiraverishdagi hamrohlar bilan suhbatlashsa, yana boshqa hojimiz esa Toshkentdagilar bilan suhbatlashmoqda. Alo, alo, Sanjar, Sanjar. Assalomu alaykum, va alaykum assalom. Yaxshi ustami? Sizning ustam Madinadan, Madinadan qo'pti. Bolalari yaxshimi hammasi? Oying bu yerda. Salom deb qo'y hammalarga. Masjid-i Navaviyada bir kunlik namoz arkonlarini bajargan hojilarimiz iftondan so'ng mehmonxonaga qaytdilar. Hojilarimizni ziyorat qilib, mustaqil O'zbekistonda turli sohalarda amalga oshirilayotgan ijobiy ishlar haqida suhbatlashish uchun Saudiya Arabistonida xizmat vazifalarini bajarib turgan vatandoshlarimiz mehmonxonaga tashrif buyurdilar. Qolaversa, shuhralar davrida qizil ajdarho changalidan omonda qolish uchun yurtimizdan Saudiya Arabistoniga kelib qolgan bir guruh vatandoshlarimiz ham birinchi kundanoq hojilarimiz bilan diydorlashishga oshiqdilar. Muhtaram aziz hojilarimiz, akalar, amakilar, otalar, onalar, xolalar, hammalaring ushbu balday muborakka Rasululloh hazratlarini ziyofatlariga musharraf bo'lganlaringni tabrik etaman. İnşallah ta qiyomat kecha mustaqilligimiz doimon obod olsun. Hojilarimiz bütün bala çakalar bilen şu harameyni şerifenge gelip haccı umrelerini kılıp arafatlarga çıkıp dua tezerrülerini kılıp keyevme veledet ummu bolup gödek dek bolup kayıtışlarını kulağdan temenni etemem. Bana törmeyin ondan köp ziyade iş kılıp hacilerimiz umrege hacıya gelişip karındaş uruhlarımla tapışıp geliyip biz. Bize ata annelerimiz şu vatan hususunda körelmezsen şu dağda yığılaşıp kan yığılaşıp alemden ötüşüp gittiler. Suhbat çağıda vatandaşlarımız ata babalarımızın asri armonları royabke çıkkanı. Yurtimiz istiklalge erişip başka memleketler Katar Uzbekistanlıklar ham chet davlatlarga bemalol çıkış hususan muborak haj amallarını bajarish imkoniga ega bo'lganlardan nihoyatda xursand ekanliklarini ta'kidladilar. Uchrashuv so'ngida ona diyorimiz hamisha osoyishta, xalqimiz farovonligi bundan-da ziyoda bo'lishini tilab duolar qilindi. Ha, hojilarimizning Madinai Munavvaradagi vaqtlari sermazmun bo'ldi. Ta'kidlab o'tish joiz, yurtdoshlarimiz ibodat va ziyoratlarni sog'-salomat ado etishlari ta'minlash maqsadida tibbiy xizmat namunali tarzda tashkil etildi. 2 yildan beri o'zbekistonlik hojilarga xizmat qilib kelayotgan o'zbekistonlik oshpazlar guruhi hojilarimizni milliy taomlar bilan ta'minlab turdilar. Xullas, hojilarimiz Madinai Munavvaradagi g'animat damlarini xotirjamlik va xushvaqtlik bilan o'tkazdilar. Haj amalini bajarish uchun kunlarining har bir onini g'animat bilgan vatandoshlarimiz safar davomida Saudiya Arabistonidagi ko'pgina masjidlar, muborak qadamjolarni ziyorat qildilar. Bir shahardan ikkinchi shaharga borish uchun zamonaviy, barcha qulayliklarga ega avtobuslar xizmat qilar. Hojilarimizning tillaridan Allohga hamd va sanolar, payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamga salovatlar tushmasdi. Yo'l-yo'lakay esa ana shu islom dini va uning tarixi, xususan ushbu tabarruk joylar o'tmish haqidagi hikoyalarni tinglab bordilar. Hojilarimizning navbatdagi ziyorat safarlari tabarruk obidalar sirasiga kiradigan Qubo masjidi tomon bo'ldi. Bu masjidning tarixi quyidagicha.
Qubo hozirda Madina shahriga qo'shilib ketgan, ammo qadimda shahardan 5-6 chaqirim narida edi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam Madinaga hijrat qilib kelayotganlarida Qubo degan joyda dam olish uchun to'xtadilar. O'sha davrda Quboda Madinaning ilg'or sahobiylari hayot kechirishar edi. Ular payg'ambarimizni xursandchilik bilan kutib oldilar. Rasul akram Quboda bir necha kun turdilar. Birinchi qilgan ishlari shu yerda masjid bino qildilar. Rasulullohning amrlari bilan sahobalar ko'p miqdorda tosh yig'ib keltirdilar. Masjid o'rni belgilangandan so'ng Rasululloh uning qiblasini to'g'rilab, muborak qo'llari bilan shu masjidga poydevor qo'ydilar. Islom olamida eng avval qilingan jamoat masjidi shu edi. Bu haqda Qur'oni Karimda quyidagi mazmunda oyat nozil bo'lgan. La taqum fihi abadan la masjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fihi فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين أي محمد زنهار سيز unda namoz o'qish uchun turmang. Birinchi kundan taqvoga asoslangan masjid sizning o'shanda turishingiz loyiqroqdir. Unda poklanishni xush ko'radigan kishilar bor. Alloh esa poklanuvchilarni sevar. Alloh shu masjidni va bundagi namoz o'quvchi musulmonlarni maqtagan. Rasululloh Qubboda bir muddat turganlaridan so'ng Madina shahriga qilgan hijratlarini davom ettirdilar. Yurtdoshlarimiz bu muborak maskanda xayrli duolar qilib ibodatlarni ado etdilar. O'zbekistonlik hojilarning Madina ziyoratidagi navbatdagi safarlari Masjid Qiblatayn, ikki qiblalik masjid sari bo'ldi. Masjidning bu kabi nomlanishiga o'ziga xos sabab bor. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Madinaga kelganlaridan so'ng 16 oy Quddusi Sharifga qarab namoz o'qidilar. Lekin ko'ngillarida Ka'baga qarab namoz o'qishni ko'p orzu qilar edilar. Chunki Ka'ba Ibrohim alayhissalomning qiblasi edi. O'tgan payg'ambarlarning hammalari Quddusi Sharifga qarab ibodat qilar edilar. Yolg'iz Ibrohim Halilullohga Alloh izni bilan Ka'ba qibla bo'ldi. Rasululloh Makkada turgan chog'larda Quddusi Sharifga qarab namoz o'qigan bo'lsalar ham, namozda Ka'baga orqa o'girmagan edilar. Zero ulzot Ka'badagi ibodatlarni maqomi Ibrohim degan joyda ado qilar edilar. Rasul akram unda namoz o'qir ekanlar, yuzlari ham Ka'baga, ham Quddusga yo'nalardi. Shunda Ka'ba Quddus bilan payg'ambarimiz o'rtalarida qolardi. Madinadagi ilk musulmonlar ham Makkadagi birodarlari bilan birga namozlarni Quddusga qarab o'qishdi. Ammo Madinada Quddusga qarab namoz o'qilsa, Ka'ba orqa tarafda qolardi. Rasulullohga bu ish ham ko'p og'ir kelardi. Kundalik namozlarni Hazrat Ibrohim qiblasi bo'lgan Ka'baga qarab o'qishni istardilar. Hijratning 2-chi yili Rajab oyining o'rtalarida Rasul akram Bani Salama degan joydagi masjidda Quddusga qarab asr namozini o'qiyotgan edilar. Namoz ichida qiblaning o'zgargani haqida ilohiy vahiy keldi. 2-chi rakat oxirlab qolgan edi. Musulmonlarga Quddusdagi Masjidi Aqsodan Makkadagi Ka'ba joylashgan Masjidi Haram tomon qarash amri tushdi. Payg'ambarimiz o'sha sahotiyoq yuzlarini Quddusdan Ka'baga tomon burdilar. Orqalaridagi jamoat ham birga burildi. Yangi qibla tomonga burilib, 3-chi va 4-chi rakatlarni Masjidi Haramga qarab o'qib namozni tugatdilar. Shu sababdan Bani Salama Masjidi ikki qiblali masjid ma'nosini anglatuvchi Masjidi Qiblatayn degan nom oldi. O'zbekistonlik hojilar Qur'on oyatlari nozil bo'lgan ana shu muborak masjidni ziyorat qilishga muvaffaq bo'ldilar. Masjiddan chiqib, avtobuslarga joylashgan hojilarimiz guruh-guruh bo'lgan holatda ibratli hikoyatlarni tinglab bordilar. Har bir guruhga mas'ul bo'lgan kishilar borilayotgan manzil haqida qisqacha va atroflicha ma'lumot berib o'tdilar. Haj arkonlarini to'g'ri bajarish uchun turli qo'llanmalar bilan bir qatorda O'zbekiston musulmonlari idorasi tomonidan tayyorlangan Hajnoma nomli risola ham
yurtdoshlarimizga yaqindan yordam berdi. Ziyoratchilarimizning Madinadagi navbatdagi safarlari Uhud tog'iga bo'ldi. Uhud tog'ida islom tarixida mashhur Uhud g'azoti bo'lib o'tgan. Jang davomida musulmonlar zafar qozonib turgan vaqtlarida Uhud tepaligida turgan kamonchilar guruhi Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning buyruqlariga bo'ysunmaganliklari tufayli g'alaba qo'ldan ketadi. Natijada 70 sahoba, jumladan Asadulloh, ya'ni Allohning sheri laqabini olgan Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning amakilari bo'lmish Amir Hamza shahid bo'ldilar va o'sha joyga dafn qilindilar. Bu voqea musulmonchilikda rahbarga itoat qilish, tartibga rioya etish naqadar muhim ekanligini yana bir bor isbotladi. O'zbekistonlik hojilar kechki payt soat 9:00 Makka tomon yo'lga tushdilar. Madinadan chiqaverishda Zulhulayfa deb atalmish miqotda to'xtagan vatandoshlarimiz tamattu hajining umrasi niyatini qilib ihrom bog'ladilar. Hojilarimiz 2 rakat namoz o'qib, labbaykallohumma labbaykni baralla aytib, Makka sari safarlarini davom ettirdilar. Laka wal mulk la sharika lak labbaik allahumma labbaik labbaik la sharika lak labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Yurtdoshlarimiz tong vaqtida Makka shahriga kirib keldilar. Bu yerda ularni ishchi guruh vakillari kutib oldilar. Makka mukarramada yurtdoshlarimiz zamon talablariga to'liq javob beradigan barcha qulayliklarga ega mehmonxonalarga joylashdilar. Har bir binoda ovqatlanish vaqtlari, namoz paytlari, avtobuslarning qatnash tartibi o'z ifodasini topgan e'lonlar ko'rinarli joylarga osib qo'yilgan. Hojilarimizning chanqog'ini qondirish uchun har bir qavatda zamzam to'laydishlar. Choy damlash uchun suvi doimo qaynoq bo'lgan samovarlar muhayyo edi. Hojilarimizning dam olishlari uchun belgilangan ishnam xonalar, pokiza ko'rpa-yostiqlar, yuvinish anjomlari, sovutgichlar bilan jihozlangan. An'anaga ko'ra ishchi guruh hay'ati tomonidan hojilarning jinsiga alohida e'tibor berildi. Bir qavatga faqat ayollar, boshqa qavatga esa faqat erkaklar joylashtirildi. Ellik boshlar o'zlariga biriktirilgan hojilarning ahvoli, ehtiyoji, ertangi rejalari haqida ishchi guruh majlislarida doimo axborot berib, yuzaga kelgan muammolarni o'z vaqtida hal etib bordilar. Albatta, issiq jon vatandoshlarimiz ziyorat chog'ida havo haroratidan, toliqishdan yoki yana boshqa sabablar vajidan xastalanib qolishlari mumkin. O'zbekistondan jamiki zarur dori-darmonlarni o'zlari bilan Saudiya Arabistoniga olib kelgan tibbiyot xodimlari hojilar uchun ajratilgan mehmonxonaning har biriga guruhlarga bo'lingan holda joylashib, zarur vaqtda ularning xizmatida bo'ldilar. Ayrim keksa yoshdagilar qon bosimlarini o'lchatish uchun kelishsa, ayrimlar esa u yoki bu dorini shifokorlardan so'rab murojaat qilishardi. Haj arkonlari bajariladigan kunlar yaqin qolganda, muftiy hazratlari boshchiligidagi ulamolar hojilar bilan tez-tez muloqotlar o'tkazib, boshlanajak haj amallari qay tarzda ado etilishi haqida batafsil ma'lumotlar berib bordilar. Bunday uchrashuvlar ilk bora hajga shaylangan vatandoshlarimiz uchun ko'rsatma vazifasini o'tadi. Muloqotlarda hojilar o'zlarini qiziqtirgan barcha savollarga to'liq javob oldilar. Kunlik namozlarni haram sharifda ado etib, mehmonxonaga qaytib kelgan hojilarning bo'sh vaqtlari turli muloqot va uchrashuvlarga boy bo'ldi. Saudiyalik vatandoshimiz Safoxondora Jalolxondora o'g'illari bilan bo'lgan suhbat
ana shunday uchrashuvlar sirasiga kiradi. 90-yinchi yili bitta hojilar keldi. Taqsir sizdan Allohga ustozlaringiz. Muftiy sahiblar kelishgan 14ta hojisini, 12ta hojisini 20ta qilolmasdan jigarlari ezilib ketdi taqsir. To'ppa-to'g'ri, haqiqatda. Mana siz bu ishga kelib 5000, 6000, 10000 odamni haj qilyapsiz, umra qilyapsiz taqsir. Alhamdulillah. Bu albatta mavqeyi shukr bu. Rahmat. Mamlakatimiz alhamdulillah shu mustaqillikka yetdi. Biz qadrshinos, haqshinos biz xalqmiz. Alhamdulillah. İttifaklı büzülgen cayda, harablikten, kan tökülüşten başka neyse bu miydi? Etrafta müfettirler her kıl pitlerini sukur edi. Bazı bir gerezlik adamlar. Ama şunca eldenmesi lazım. Şu adam milletle dünyaya tanıttı. 200 yıllık boyundaki zincirde, nekelerini sapketken zincirini, komünizmde ayakka koygen kişenini şu adam kesti. Müstakillik ilan etti. Kansız, mesrupsuz şu müstakilliğini alıp geldi. Halkını, balları şirin ısık bağrıda kaldı. Bu bir memleketin bir müstakillik buluşu için bundan kadar ko'p sonda qon to'kilishi, piro qurbon berishi lozim edi. Yo'q, bizi eski berilgan qurbonlarimizni badilida alhamdulillah mamlakatimiz shu holga keldi. O'zbek millatini sizlarni kamol yaxshi ko'rganimdan shu kechasi kunduz Allohga iltijo qilamanki, o'zing hifozat qilgin inshaalloh. Bular ziyoda jabr jafoga toqati yo'q. Eski tartganları kifaya kılar, ilahi şularını veren kımakın, ittifakını büzmekin. Elbette bana millet bugün azatlığını ilan kıldı. Dünyada katta devletlerle beraber devlet bulup tanındı. Pasaport, Özbek diyen bir pasaport, bu katta devlet bu. Öz pasaportunu, özünü ispatımdan taşkariye çıkıyaptı. Ben pullarıyım çıkardılarım. Ha? Elhamdülillah. Elhamdülillah hemme nefse cahige geldi. Şimdi benim sizlerden şu kıladigen ricayim. Şu adam hayırlı getirdi. İnşallah. Memlekette hayır getirdi. Her yıla hac mavsumida Uzbekistanlik birodarlar bilan didorlashib, ona vatan isini his kıladigen, Uzbekistan'da rol yaratgan tub ijobiy o'zgarishlarni jon quloqi bilan tinglovchi bu inson samimiy o'tgan suhbat davomida yurtimiz, xalqimiz haqiga duoi xayrlar qildilar. Davlatimiz bundan-da taraqqiy etishini va hojilarimizning safi yanada kengayishini Allohdan so'radilar. Makka mukarramada o'tgan g'animat kunlarining nasib bo'lgan daqiqalarida umra ibodatini bajarish fursati ham yetib keldi. Kezi kelganda umra haqida to'xtalib o'tmoqchimiz. Avvalo Ka'batullohga bobus salom, ya'ni salom eshigidan kiriladi. Ka'ba burchagiga qo'yilgan Hajarul Asvad ro'parasidan tavof qilish boshlanadi. Tavof 7 marta amalga oshiriladi. Har gal Hajarul Asvadning ro'parasiga kelganda tavof 1 martaga hisoblanadi va uni o'pishga harakat qilinadi. Agar Hajarul Asvadni o'pishning imkoni bo'lmasa, uzoqdan qo'li bilan ishora qilib o'pish ham kifoya qiladi. Zero Hajarul Asvadni o'pish sunnat, ammo uni o'paman deb o'zgalarga azor berish harom hisoblanadi. Ibrohim maqomi Ka'ba darvozasidan taxminan 20 qadam narida joylashgan maxsus joy bo'lib, Ibrohim alayhissalom shu yerda turib duo qilganlar. Hozirgacha o'sha joy osori atiqalardan sanalib, tosh ustida Ibrohim alayhissalomning oyoq izlari ramziy aks ettirilgan va oynali qubba bilan yopib qo'yilgan. Hojilarimiz Makkada ham o'tayotgan kunning har daqiqasini g'animat bilib, vaqtlarini imkon qadar Ka'batullohda to'at ibodat bilan o'tkazishga harakat qildilar. Makka mukarramaning payg'ambarimiz Muhammad alayhissalom bilan bog'liq tabarruk joylarini ziyorat qilishlik bilan mashg'ul bo'ldilar.
hojilar Sabr g'ori joylashgan Sabr tog'ini ziyorat qilishlik bilan yangi bir kunni boshladilar. Sabr g'orining mashhur bo'lishi islom tarixida ajoyib sahifaga ega. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam Makka ahlini 13 yil davomida islom diniga da'vat qilishlariga qaramay, Allohning haq so'zini yolg'onga chiqargan Makka mushriklari, munofiqlar, hattoki Muhammad alayhi salomning ba'zi qarindoshlari payg'ambarimizning aziz jonlariga qasd qilib, bu qabih ishlarni amalga oshirish uchun turli yo'llar izlay boshladilar. Sarvari koinotning tanlarini omonda saqlash, ul zotni har qanday musibatlardan himoya qilish uchun Alloh taolo Muhammad sallallohu alayhi va sallamni Sabr g'origa yashirinishlarini xohladi. Izma'is ta'qib qilib kelayotgan mushriklar payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning izlarini yo'qotgan edilar. G'or og'zida Allohning irodasi ila o'rgunchak uya qurib, kabutar tuxum qo'ygan edi. Shu sabab g'orga kirish tuyiniga berkilgandi. Dushmanlar g'orning kiraverishiga shu darajada yaqin keldilarki, ularning nafasi Rasulullah sallallohu alayhi va sallam va Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhuga shundoq sezilib turdi. Shunda Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu qo'rquvdan dahshatga tushganlarida Alloh taolo quyidagi oyat karimani nozil qildi. Iz akhrajahu allazina kafaru thaniyatayn iz huma fil ghari iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna allaha ma'ana. Qachonki Muhammad alayhissalomni kofirlar ikki kishining biri sifatida vatanidan chiqarib yuborganlarida, ikkovlari g'orda turib, Muhammad hamrohi Abu Bakrga: "Tashvish chekma, albatta Alloh biz bilan birgadir," degan edi. Shu taxlid Alloh taolo oxir zamon payg'ambari Muhammad sallallohu alayhi va sallam va ul zotning eng yaqin do'stlari bo'lmish Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhuga hech qanday ziyon yetkazmay, dushman zulmidan panoh berdi. Faqat kitoblardagini o'qish, tasvirlardagini ko'rish mumkin bo'lgan bu tabarruk manzillarga kelish nasib etgani, mu'minlik burchini ado etish imkoniyatiga ega bo'lgani uchun qayta-qayta duo-i fotihalar qilgan hojilarimiz yaratganga shukronalar aytib, muqaddas haj amallari bajo etiladigan hududlar bilan tanishish maqsadida Mino, Arofat tog'i, Muzdalifa vodiysi va Jamarot, shaytonga tosh otiladigan joylar bo'ylab sayohatga chiqdilar. Hojilarga rahnamolik qilayotgan ellikboshlar esa Mino va Arofat, Muzdalifa va Jamarotda bajariladigan amallar haqida takror-takror ma'lumotlar berib bordilar. Bismillahirrohmanirrohim. Muhtaram hoji birodarlar, hozir sizni bizlar ziyoratga kelib jam bo'lib turgan bu ko'rkam joy Arafa vodiysi deb nomlanadi. Arafa vodiysida Zulhijjaning 9-chi kuni Arafa kunida peshindan to kun botguncha wuquf qilishlik, shu yerda zikru sano, tahlil va tasbihlar bilan vaqt o'tkazish bu hajning eng asosiy rukunlaridan biri, farzlaridan biridir. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam al-hajj Arafa, ya'ni haj bu Arafadagi asosiy rukundan iborat deb marhamat qilganlar. Arafa vodiysini muqaddasligi shuning uchunki Odam alayhissalotu vassalom va Momo Havvo jannatdan yerga tushirilgan paytlarida Odam alayhissalom Hindistonning Sri Lanka viloyatiga tushganlar. Alloh taologa iltijo qildilarki, Parvardigor olam, biz jannatda Baytul Ma'mur atrofini tavof qilib farishtalar bilan ibodat qilardik. Bu yerda endi men shunday ulug' ziyoratdan mahrum bo'ldim deganlarida Alloh taborak va taolo siz men ishora qilgan joyga yuring deb shu Arabiston tomonga ishora qildi. Odam alayhissalom suv yoqalab Arabiston jazirasiga va mana shu Arafa vodiysiga yetib keldilar. Arafa vodiysida mana orqamizda turgan tog'
bu Cebelur Rahmet deyip nomlanadı. Yani Rahmet Tağı. Bana şu tağın üstüne çıkıp Adam Aleyhisselam atrafka karar Parvardigar günahlarımızını özün mağfiret kigen Mene umur yoldaşım bilen şu yerde tapıştırgen deyip dua kigenleri de şu tağın üstüde dua icabat bugen ve bu kişinin kadirip yürgen Mama Havva anamız ham şu cahaya yetip kigenler. Her ikkiyoları birbirlerini tanınıp tapışkenleri için bu vadi Arafa vadisi yani tanışış tapışış vadisi deyip nomlanadı. Peygamberimiz Haccatul Vada'da Arafa Vadisi'ye gelip Adam Aleyhisselam'ın duaları icabat bugün Cebelur Rahmet tepeliğinin üstüne çıkıp bu kişi hem bütün ümmetlerini hakkıya duayı halk ederler ve dualarını icabat bugünlüğünü Allah Tebarek ve Teala vahiy kılgen. Şunun için hem Cebelur Rahmet'in üstüde iki ulu peygamber Adam Aleyhisselam ve Muhammed Sallallahu Aleyhi ve Sellem bir cayda durup Kâbetullah tamamen karab dua kigen cayları bana hazırda ok üstün bilen ramzi bir bilgi koyup koyulgen şu tağın üstüge çıkıp kıble tamamen yüzlerini burgen halde Allah Tebarek ve Teala'dan nime tilekini sorasalar peygamberlerini duası icabat buladigen cayda hacilerini hem duaları icabat bulsa acep yemez. Arafat Meydanı Rahmet Tağı bilen tanışkeç ziyaretçiler Muzdalife sarı yol aldılar. Muzdalife, Arafat ve Mina ortasında joylashgan vodiy. Arafat'tan qaytishda, Muzdalifada tunni o'tkazish hajning vojiblaridandir. Odam alayhissalom bilan Momo Havo onamiz Arafat maydonida uchrashganlaridan so'ng, Muzdalifa degan vodiyga keladilar. Bu vaqtda kun kech bo'lgan edi. Shu bois maydonda ikkovlari tunab qoladilar. Eru xotinning birga tunashi Muzdalifa degan ma'noni beradi. Muzdalifa vodiysi mana shu so'zdan olingan. Muzdalifa Arafat va Minoning o'rtasidagi bir joy bo'lib, rivoyatlarga ko'ra Muhammad alayhissalom ana shu yerda uzundan uzoq ibodat qilganlar va bir kecha tunab Minoga borganlar. Muzdalifaning husnkor tabiati, mahobatli tog'lari, Odam alayhissalom bilan Momo Havoning muborak qadamlari tekkan qadim zamini, ajoyib tarixi bilan tanishgan vatandoshlarimiz ham Mino vodiysiga yo'l oldilar. Hojilarimiz yo'lda ham behuda vaqt sarflamadilar. Guruh sardorlari keyingi makon haqida atroflicha ma'lumotlar berib, boriladigan joylarni avvaldan tanishtirardilar. Vatandoshlarimiz joylashgan avtobuslar ikki tomoni tepaliklar, dashtliklar, qum va toshlardan iborat bo'lgan ravon yo'ldan ilgarilab bormoqda. Makkadan 10-11 kilometr narida joylashgan Mino vodiysi ham uzoqdan ko'rina boshladi. Vodiyning markaziy qismi atrofida bir qancha avtobuslar yig'ilgan. Bu yerdagi ziyoratchilarning son-sanog'iga yetib bo'lmaydi. Minoda havo issiq, hatto kechasi ham harorat 27 daraja atrofida bo'ladi. Haj amallari bajariladigan Zulhijja oyining 8-chi kuni ziyoratchilar Mino vodiysida peshin, asr, shom va xufton namozlarini o'qishadi. Kechasi shu yerda yotib qolishadi. Ertasi kuni tong saharlab bomdod namozini o'qishgach, quyosh chiqishini kutib turishadi. Quyosh chiqqandan so'ng Arafat tog'i tomon yo'l olishadi. Minodan Arafat sari borayotgan ziyoratchilar avtobuslarda baland ovozda talbiya aytishadi. Guvullagan ovozlar atrofdagi tepaliklar, tog'larda aks sado beradi. Talbiyani faqat erkaklar aytishadi. Ayollar esa uni tinglab, takrorlab borishadi. Ana shunday muhim ma'lumotlarni hojilarimizga yetkazib borgan guruh sardorlari jamarot haqida ham asosiy tushunchalarni yetkazdilar. Jamarot hajda shaytonga otilgan toshlar va ana shu toshlarni otish joyiga berilgan nom. Lug'atda mayda tosh ma'nosini bildiradi. Fiqhda esa hojilar qurbon hayit kunlarida Minoda otgan kichik toshlarning nomini va ana shu toshlar otilgan alohida 3ta joyni ifodalaydi. Jamralarning Mino tarafidan Makka ga qarab borishda birinchisi kichik jamra, ikkinchisi
o'rta jamra, uchinchisi katta jamra yoki jamratul aqaba deyiladi. Shaytonga tosh otish deb nomlangan bu ishlar Ibrohim alayhissalom tarafidan uni Allohning amridan qaytarmoqchi bo'lgan shaytonga minoda otilgan toshlarning xotirasi sifatida joriy bo'lgan hamda u insonlarni doimo gunohga boshlovchi shaytonga qarshi kurashni tamsil etadi. Jamarot ziyoratidan so'ng vatandoshlarimiz Nur tog'da joylashgan Shiro g'ori sari yo'lga shaylandilar. Muhammad sallallohu alayhi va sallam kamolot cho'qqisi bo'lmuş 40 yoshga yetganlarida Alloh insoniyatni jaholat zulmidan ma'rifat oydinligiga chiqarish uchun ul zotni bashoratchi va ogohlantiruvchi payg'ambar qilib tanladi. Bu voqea milodiy 610-yil Ramazon oyining 27-kuni dushanbada yuz beradi. Rasululloh Allohning inoyati bilan yolg'izlikni ixtiyor qiladilar. Payg'ambar alayhissalom Makka yaqinidagi Shiro g'orida talay kunlarni tanholikda o'tkazdilar. Ana shu kunlarning birida g'orda ibodat qilib turgan chog'larda to'satdan ro'baralarida Jabroil alayhissalom paydo bo'lib, Kalomullohdan dastlabki 5 oyat nozil qilindi. Iqra bismi robbikallazi xalaq خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم أي محمد Butun borliqni yaratgan zot bo'lmish Rabbingiz nomi bilan o'qing. U insonni lahdi qondan yaratdi. O'qing, Rabbingiz esa karamli zotdir. U insonga qalam bilan yozishni o'rgatgan zotdir. U insonga bilmagan narsalarini o'rgatdi. Ushbu ilohiy amrdan so'ng 23 yil mobaynida Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamga Qur'on yulduzdek tarqoq bo'lib, mukammal nozil bo'ldi. Nur tog'iga chiqib, Shiro g'origa nazar tashlagan hojilar go'yo o'sha daqiqalarda bir necha asrlar avval ilhom manbai bo'lgan muqaddaslikka guvoh bo'lgandek edilar. Muhammad alayhissalom muborak zaminga yotib orom olgan, uxlagan Shiro g'orni ko'zdan kechirgan vatandoshlarimiz ushbu tarixiy daqiqalarda Islom beshigining ichida turgandek hayajonga tushdilar. Ziyoratlardan ulkan taassurotlar olgan hojilar ushbu g'animat kunlarning har bir daqiqasini xotiralarida uzoq vaqtgacha saqlab qoladigan bo'ldilar. Haj amallarini ado etishda juda katta ahamiyat kasb etgan bu ziyoratlar ishchi guruhi a'zolari tomonidan a'lo darajada tashkil etildi. Allohning farzi bo'lmuş haj ibodati bajariladigan kunlar ham ko'z ochib yumguncha yetib keldi. Zulhijja oyining 7-kuni hojlarimiz asr namozidan keyin mehmonxonada haj niyati bilan ihrom bog'lab, Mino vodiysi tomon yo'lga tushdilar. Mino vodiysiga kelgan hojilar Zulhijjaning 8-kuni bomdoddan xufton namoziga qadar bu sunkor makonda turishlari uchun chodirlar ajratilgan edi. Ishchi guruh xodimlari o'zbekistonliklar uchun belgilangan chodirlarga vatandoshlarimizni taqsimladilar. Minoga zavoldan, ya'ni peshin namozdan oldin borish mustahabdir. Yer yuzidan kelgan millionlab islom diniga e'tiqod qiluvchi musulmonlarni
Mino vodiysida jamlash uchun barcha shart-sharoitlar ko'rilgan. Hamma narsa tartibli joylashtirilgandi. Tongdan oqshom tushguncha bu yerda ibodat bilan mashg'ul bo'luvchi hojilar uchun alohida chodirlar tikilgani bejiz emas. Mino vodiysida o'rnatilgan chodirlarda bo'lish hojilar uchun bexavotir. Minoda hozir bo'lish hukmi vojibdir. Tunning osuda pallasini kimdir shirin uyquda tushlar ko'rib, kimdir bedor yaratganga iltijolar qilib o'tkazdi. Zulhijjoyning 8-kuni barcha hojilarimiz Mino vodiysida toat ibodat, tavba tazarru, duo va iltijolar bilan mashg'ul bo'ldilar. Minoda bo'lishlik hukmi, shartlari va fazilatlari haqida ma'ruzalar qilindi. Jumladan Ibrohim alayhissalom va o'g'illari Ismoil alayhissalomlarning Minodagi qissasi gapirilib, Alloh taolo Ibrohim alayhissalomni qay tarzda imtihon qilgani so'zlab berildi. Ibtidosi ham, intihosi ham bizga to'liq ma'lum bo'lmagan hududsiz koinot sarhadlarida yer deb atalmish mittigina sayyora suzib borar ekan, unda umrguzaronlik qiluvchi insoniyatning bir qismi bashariy aql qamrab ola bilmaydigan dunyolarni boshqarib turuvchi ilohiy qudrat, Qodir Alloh amrlarini buzmagan holda qisqagina zaminiy hayotining bir oniy kunlarida Mino vodiysida jamuljam bo'lib duoga qo'l ochgan, dilda istig'for, ko'zda yosh bilan Allohning mehmoni bo'lib turgan hojilar ikki dunyo saodatini tilab duo qiladilar. Barcha olamlarning yaratuvchisi, koinotning mutlaq hojasi bo'lmuş Alloh yo'lida faqat ezguliklar bunyod etish, barcha yo'llar Allohga boshlab borishni unutmaslik, gunohlardan poklanish uchun muqaddas burchlarni ado eta boshlagan yurtdoshlarimiz Minoda Allohga hamd va sanolar, Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamga durud va salovatlar aytish bilan mashg'ul. Zulhijjoyning 8-kuni Minoda tunab, 9-kuni bomdod namozini o'qib, barcha hojilar tartibli ravishda avtobuslarga o'tirib, labbaykani baralla aytgan holda Arofat maydoni sari yo'l oldilar. Arofatda turish hajning asosiy rukni hisoblanadi. Arofatda turish vaqti Arafa kuni zavoldan keyin kirib, hayit kuni tongga kirguncha davom etadi. Bu yerdagi ziyoratchilarning son sanog'iga yetib bo'lmaydi. Arofat 100 minglab tepasi gumbazsimon oppoq chodirlar bilan qoplangan ulkan gilam naqshini eslatadi. Hojlarimiz Arofatda turish uchun belgilangan joyda o'rnatilgan va o'zlari uchun ajratilgan chodirlarga joylashdilar. Arofat ulug' manzil bo'lib, bu yerda qilingan duolar qabul bo'ladi. Shuning uchun yurtdoshlarimiz va barcha hojilar doimo duoda bo'lishga harakat qildilar. Muftiy hazratlari barcha hojilarga qarata Arofatda turishning hukmi, uning shart va fazilatlari haqida batafsil so'zlab berdilar. Shuningdek, oyat karimalardan tilovat qilib, yurtimiz, xalqimiz haqiga duolar qildilar. Muftiy hazratlari yurtboshimiz nomlariga bayram tabrigini yo'lladilar. Peshin namozining vaqti kirgach, imom pand nasihatlar aytib, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam o'qiganlari singari peshin va asr namozini qasr qilib o'qidilar. Shu tarzda duolar, talbiyalar, takbiru tahlillar bilan to quyosh ufq sari bosh qo'ygunga qadar ibodat bilan mashg'ul bo'lindi. Qontalash ufq sathi qorayib, atrof javonibni qorong'ulik qoplagach, Arofatda to'p otildi. Bu sado yo'l ochilganidan va Arofatdan qaytishga ruxsat berilganidan dalolat edi. Shom namozi o'qilmasdan Muzdalifaga qarab yurila boshlandi. Mino bilan Arofatning o'rtasida joylashgan Muzdalifa maydonida shom va xufton namozini jamlab o'qigan hojilarimiz, guruh rahbarlari va ish guruh a'zolari tomonidan ko'rsatilgan joyda qo'nim topdilar. Bu yerda bir azon va ikki
takbir bilan shom vaqtidan namozlar o'qiladi. Muzdalifadan tosh terish vojib degan o'y-xayollar bilan zavq namoz qilib, tosh terish bilan mashg'ul bo'lish xato hisoblanadi. Muzdalifada tunni o'tkazishga shaylangan qo'chilar takbir, tasbih va duoga mashg'ul bo'ldilar. Har bir kishi ertaga tosh otish amalini bajarish uchun nihoyat kattalikdagi 49 ta tosh terib oldilar. Muzdalifada tong otguncha qolish sunnat hisoblanadi. Tong yorishgach, bomdodni ado etib, Muzdalifada turish boshlanadi. Bu turish vojibdir. Bu amallarni bajargan vatandoshlarimiz Minoga qarab yo'l oldilar. Zulhijjaning 10-chi kuni hojilarimiz Minoga yetib kelib, shaytonga tosh otish uchun jamarot sari piyoda yo'lga tushdilar. Qurbon hayitining 1-chi kuni, ya'ni An-Nahr kuni shaytoni la'inning ramzi sifatida barpo etilgan Aqaba yoniga borgan hojilar talbiya aytishni to'xtatib, shaytonga nuhot kattaligida 7 ta tosh otdilar. 1-chi toshni otish bilan labbayka aytish to'xtatiladi. 1-chi kuni tosh otish vaqti o'sha kunning subhi sodiqidan boshlab, to kelasi kunning subhi sodiqigachadir. Lekin o'sha kuni zavolgacha otish sunnatdir. Jamoratdagi tosh otiladigan joy hojilar sonining ko'p.